Tabiinlar hayotidan qissalar. 17-chi qism. Muaza bintu Abdulloh Adaviyya. Qanday ajoyib joy. Jonni rohat-ku, a? Hadiyam sizga yoqqandir, a? Saloh amaki, yangi kuyovlar uchun eng kerak narsa issiqqina hammom bo'ladi-da, to'g'rimi? Ha, rahmat senga, jiyan. Rahmat senga, jiyan. Issiqligini qara. Allohim jahannam olovidan, do'zax azobidan o'zing asra. Alloh rozi bo'lsin sizdan, amaki. To'y kuni ham Allohni esdan chiqarmaysiz, a? Sizga turmushga chiqayotgan ayol rosa baxtli ekan. Amin, amin. Niyatim faqat uylanish emas. Niyatim hayotimni Allohni toat ibodatida o'tkazish. Shuning uchun uyga shoshiyapman. Siz bilan bir oila bo'lib yashash baxtini bergan Allohga hamd bo'lsin, Muoza. Do'stlarim haqqimga qilgan duoni aytib duo qilaman. Allohim bizga barokat bergin. Nikohimizni muborak qilgin. Allohim bizni yaxshilik bilan jamlasin, begim. Menga sizdek solih ayolni nasib etgan Allohimga hamdlar bo'lsin. Muoza, sizdan bir iltimosim bor edi. Unday demang, begim. Allohga ma'siyat bo'lmagan har qanday ishga buyursangiz, sizga itoat qilish meni burchim-ku. Allohga ma'siyat ishidan Alloh taoloni o'zi saqlasin. Aksincha, so'ramoqchi bo'lganim aynan Allohga itoat qilish ma'nosida. Keling, oilaviy hayotimizni birga namoz o'qib boshlaylik. Bugun tuni bilan birga namoz o'qib chiqaylik. Men bugun ikkita joyga kirdim. Biri do'zaxni, biri jannatni eslatadi. Xayolim haliyam shular bilan band. Mashalloh, qanday ajoyib taklif. Siz aytgan o'sha ikkita joy qayer ekan? Jahannamni eslatgan joy hammom edi. Bir jiyanim bilan birga borgandik. U yerni issiqligini ko'rib, jahannam qanaqa ekan deb o'ylab qoldim. Jahannamdan Allohning o'zi asrasin. Jannatni eslatgan joy esa siz bilan birga nurga to'lgan xonadonim. Siz bilan uyim jannatga o'xshab qoldi. O'zimni Allohning roziligi bilan jannatga kirib, Robbining ne'matlarini ko'rgan insonga o'xshatdim. Alloh bizni ham ahli jannatlardan qilsin. Amin, begim. Alloh bizni ham jannatga qilsin. Alloh oilamizni jannat bog'chasi qilsin. Uyimiz Alloh taoloning zikri bilan munavvar bo'lsin. Unda yuring. Birga namoz o'qib, Allohni zikr qilaylik. Qalbimiz zikr bilan nurga to'lsin. Muoza Adaviyya ana shunday soliha, muslima, obida ayol edilar. Hamma havas qilgudek tobiinlardan edilar. Alloh bu pokiza ayolga munosib pokiza juftni buyuk tobiin Saloh ibn Ashyom Adabiyni nasib etdi. Bu musulmon oila hayotini mehr-muhabbatga, Allohga itoat qilishga asoslagan oila bo'ldi. Saloh ham, Muoza ham barchaga ajoyib o'rnak bo'ladigan ota-ona bo'ldilar. Alloh ularga o'g'il ato etdi. Farzandlari ham namozda qoyim, ro'zada bardavom, zokirayu shokira onadan hamda obidu mujohid Allohning dinini yoyish uchun Alloh yo'lida jon fido qilishga tayyor otadan tarbiya olib, Allohga yetishgan zotlar bo'lib yetishdi. O'zlaridek solih, obid, fozil bo'lib ulg'aydi. Otaning yo'lini mahkam tutdi. Uyda esa mehribon, duogo'y ona Muoza xonim musulmonlarga nusrat so'rab, duo qilib o'tirar edilar. Ha, nima bo'ldi? Nega bu yerda turib qoldilaring? Qaniydi, birodar. Meni ham uyim mana shunaqa bo'lsa.
Ya, seni uyuyun bu uyudan zor ku. Bu adi bir uyu ku. Gepini işitken adam bir kasırge karabayt yaptı de boylaydı. Menimce bu uy Basra'daki en pastkam, en korumsuz uy bolsa kerak. Nima deyapsan, bu uy Basra'daki en yaxshi uy. Chunki bu Saloh Adaviy bilan Muazza bintu Abdullohni uylari. Yo'q, rostdanmi? Adiyni oilasi Basra'daki eng mujtahid oilalardan biri. Solih tunlari namozda qoyim, kunduzlari soyim. Muazza bo'lsa 40 yildan beri tahajjudni hech qanda qilmaydi. Oyi, kimningdir kelishini kutyapmizmi? Yo'q, qizim. Lekin o'g'lim eshikni doim mana shunaqa qilib ochib kirib keladi. Menimcha ular safardan kelishdi, qizim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuhu. Oy, Xudoyimga shukr. Sizlarni eson-omon saqlagan Allohimga shukr. Ana qizim, ko'rdingizmi? Oyi, sizni rosa sog'inib ketdim. Duolaringiz bilan mana eson-omon yetib keldik. Xo'sh, safarlaringiz yaxshi bo'ldimi? Ha, oyi, alhamdulillah. Alloh taolo musulmonlarga fathu nusrat berdi. O'zi qo'lladi. Shunaqangi mo'jizalar bo'ldiki. Bu kim? Mehmon bormi, oyi? Hech qayoqqa qaramay kirib kelaveribman. Nega unaqa deysan? Ummu Asvatku, emikdosh singling, kiraver. Unga ham xush xabarni aytmaysanmi? Qanaqa mo'jizalar bo'ldi? Shular haqida gapir. Xudoga shukr, sog'-salomat qaytib kelibsiz, aka. Oyim ertadan kechgacha tinmay duo qilib o'tirdilar o'zi ham. Ha, Alloh onamni duolarini ijobat qildi. Bu safarimiz oldingilardan og'ir bo'ldi. Lekin mo'min musulmon odam Alloh yo'lida bo'lsa hech qanday xavf-xatardan qo'rqmasligi kerak. Buni oyim o'rgatganlar. Muozi, ikki og'iz muhim gap bor. Tinchlikmi, begim? Bilasam, forslar tomon juda notinch. Bu safar fors yurtiga boramiz shekilli. Menimcha uyda ko'p qolmaymiz. Yana safarga tayyorlanyapmiz. Bizni to'g'ri tushun. Alloh panohida asrasin. Alloh sizlarni fathu nusratga sababchi qilsin. Safar ancha og'ir bo'ladi. Tajribadan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, bu safar yana ham qattiqroq yurish bo'ladi shekilli. Dushman ancha kuch to'plagan. Istasangiz, o'g'lingiz siz bilan qola qolsin. Men o'zim ketaveraman. Yo'q, begim, birga borib birga qaytasizlar. Yo g'alaba bilan, yoki shahid holida qaytasizlar. Ikkisi ham mu'min uchun yaxshilikdir. Biz esa sizlarga Alloh taolodan nusrat so'rab duo qilamiz. Menga sizdek soliha, oqil ayolni nasib qilgan Alloh taologa hamdlar bo'lsin. Menga ham sizdek mu'min, obid, mujohid yigitni nasib qilgan yurtini, oilasini himoya qiladigan farzand bergan Allohga hamd bo'lsin. Shunday qilib, ota bola Alloh yo'lida fors yurti tomon yo'l oldi. Vatanini, oilasini, or-nomusini, dinini himoya qilib, qahramonlarcha jang qildi. Alloh taolo bu buyuk safarda otaga ham, farzandga ham shahodat nasib qildi. Alloh yo'lida jon fido qilishni sharaf deb bilgan ota bolaning orzulari ushaldi. Alloh taoloning dinini yetkazish, vatanini himoya qilish yo'lida ikkisi ham jonini fido qildi. Bu xabar Basraga yetib kelgach, basralik ayollar ta'ziya bildirish uchun Muozzaning huzuriga yetib kelishdi. Chinakam mu'mina, soliha ayol bu ta'ziyaga shunday javob berdilar. Meni qutlash uchun kelgan bo'lsangiz, xush kelibsizlar. Sizlarga ming rahmat. Lekin iltimos, aksi bo'lsa yuragimni qon qilmanglar. Qutlash uchun deysizmi? Axir eringiz ham, o'g'lingiz ham o'libdi-ku. Yo'q, ular o'lgani yo'q. Ular Alloh yo'lida, vatan himoyasida shahid bo'lishdi.
Bundan ortiq sharafli martaba bormi? Alloh taolo Qur'onda nima degan? Alloh yo'lida jon fido qilganlarni o'lgan demanglar. Yo'q, ular tirik. Robbining huzurida rizqlanmoqda degan. Allohim, meni o'g'lim bilan dadasi bilan jannatingda birga qilgin. Ularni rahmatingga olgin. Dugonajonlar, asr vaqti bo'ldi. Kelinglar, hammamiz bir jamoat bo'lib namozimizni o'qib olaylik. Muoza turmush o'rtog'idan, o'g'lidan keyin ham avvalgidek zikru shukru to'atda bardavom bo'ldi. Butun umrini ibodat bilan o'tkazdi. Alloh taolo Muoza bintu Abdulloh adamiyani o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Film islom.uz sayti buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Ijodiy guruh rahbari Qasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Ahror Yahyoyev. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiy muharrir Ozod Munavvar. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolari tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Mahmud Ismoilov, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Oybek Tohirov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Mahliyo Xalilova, Zulfiya Begmatova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazar. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaydov. Rejissyor assistenti Muhammad Sodiq Akrom. Video muhandis Bekjon Mahmud. 17-qism tugadi.